Biz hosildorlikni oshirish maqsadida yangi tadbir qo'llamoqdamiz. Barcha egatlarga ishlov berishdan avval to'xtang. Bedanaga o'xshab bidillayverasizmi? Remont ishlarini nega boshlamadingiz? Ariq zovullarini tozalash ishlarini nega paysalga solasiz? Nega yem xashak g'amlash masalasiga befarq qaraysiz? Mana o'g'rini keti qovush deganlaridek, aybingiz o'zingizga ayon bo'lgani uchun tilingiz kalimaga o'girilmayapti. Ko'pchilik ichida kishilarga muomalasi shu bo'lgandan keyin Akram Aliyev yakkama-yakka duch kelganimda meni gapimni sabr qilib tinglarmikan? Kecha qurultoyda butun oblast aktiviga nomimni childirma qilib qoqqan bo'lsa, bugun umuman meni o'z stoliga yaqin yo'latarmikan? Menimcha Akram Aliyev so'zlarida jon bor. Meni hech kim so'ramadimi? Yo'q, hech kim so'ramadi. Mabodo so'rasa ayting, buyruq tamom bo'ldi. O'zini xonasida bo'lar ekan deb. Yaxshi, ko'p bo'ladi. Bardan bo'ling. Assalomu alaykum. Chapkom byurosida gap bo'lgan yigit shumi? Mana shu. Filetanist. Qalaysan? Ta'ziringni yedim endi. Omad ko'r bo'lmasa senga qayisharmidi? Sen tentak haqida ham feliton yozadiganlar chiqib qolar. Rasvoliging butun olamga tarqaldi-ku. Har qancha manmanlik qilsang ham haqiqatni sindira olmaysan. Oqni qora deganing bilan nodonlar ishonadi senga. Men kechroq aytaman. Yaxshi, naqul. Assalomu alaykum. Nega bog'da hech kim ko'rinmaydi? Vaholanki yozda bu bog'dagi o'yin kulgi, askiya, qahqahalarni avji falakka yetardi. Endi hamma yoq jimjit. Hammasi so'nibdi. Hammasi uyquda. Hadimay bahor keladi. Bu bog' undagi dov daraxtlar,
گلر کش ایقوستان ایقانده ده اولگیستان هم گزال راق دوسکه کرب دولنه ده اما منین بخارم قچان کلرکن اما من کلرمگین یا ایلدزگی بالت ارلگن درخته قراب قخشب کده بیرمگین من Ortak Timur, ben sizi geldim bu kutumu indim. Bu yerde oturuştan fayda yok hakan. Salam yaş kız. Salam kızmat. Akram Ali hiç o zardamlar. Yok okşara yönket geldiler, geçirak geldiler. Afsuz. Ha yaş iyi git. Sizge hem akkom sekreterke yok kaldım. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Tanımadın bizi ha? İslam yaptım. Bankada işleyen kızlarınızda Mikhail Vasilyevich Cherkashin degen adam ile toplaşkanınız yadınızda yok mu? Mikhail Vasilyevich Cherkashin? Cherkashin. Bu hujjatlarni nimaga qaytardingiz? Quruvchilarni muvofiq qoldirishga qanday haqqingiz bor? Hujjatlar bizda shubha tug'dirdi. Ana shuning uchun qaytadan o'lchov o'tkazishga qaror berdik. Ana. Qanaqa shubha bo'lishi mumkin? Bajarilgan ishlar miqdori o'tgan oyga qaraganda 2 barobar ko'p ko'rsatilgan. Mana shu yerda biron bir yanglish bo'lgan bo'lishi mumkin deyapman. Uka. Kuruluşga yangi kuchlar kelyapti. Ha? Kuruluş kengayyapti. Shunday bo'lganda ekan akt prezidenti oshadi. Yo afandining yoshiga o'xshab 40 dan oshmay o'tiraveradi. Shunday-ku, lekin yana bir o'lchab ko'raylik. Demak, cheki qo'rqmaysiz. Yo'q. Xo'sh. Men tog'da tosh changallab ishlayotgan qora ko'zlarga nima deyman? Axir ular quruvchilar, ishchilar. Ularni qanday muosis qoldiraman? Ular muosis qolishmaydi. Ular pulga emas, kuniga kuyishadi. 2 kun kuyishadi. Aha. Ungacha ular oshxonani urug'ini yeb o'tiradi. Shundaymi? Endi menda nima ixtiyor? Qoida o'zi shunaqada, o'rta cherkash. Qoida deydi-ya, qoida. Senga o'xshagan soyaparvar byurokratdan o'rgildim men. Bularga qog'oz insondan aziz. Qani yur. Kuruluşlarına özünü yaparız, özü yaparız. Toktayın. Ne karayın? Eğer pul cüdeyem zararı olsa, mayla o şu pulilerini yarımızı çek yazdırıp geliyle. Kanda yıkılıp. Çek yazdırıp geliyle yarımızı ki, ben avans dolayım ben. Mayla. Kuruluşlarına aldığı kuruk kaçmayalık. Bilesin. O'shanda siz menga juda katta yaxshilik qilgansiz. Yo'q. Aha. Buni men keyin tushundim. Endi buni tarixda katta. Hali bizga boraylik. Sizga hammasini boshlab bir gap beraman. Mana bizni kulbamizga ham keldik. Bilasizmi? O'shanda bizni bug'adirimiz Ali bankadagi sektor müdürü borib piyanist otilmaydi. Tabibmi? Aha. O'sha tabibdan til biriktirib ishni ortib ko'rsatgan. Qalbaki tabir tuzgan. Yo'q odamlarga berdingiz tuzib, pulni bo'lamoqchi bo'lishgan. Keyin tekshirsak hammasi ma'lum bo'ldi. Naq men baloni tegida qolib ketardim, chunki hamma hujjatlarga qo'l qo'yib qo'ygandim. Qaysi kuni? Ana o'kuni
Oblas kurultayda abkom sekreteri sizin nominizi tırgı alıp hamma kelişkileri bilen ağlar tontaklı yapardı. Men aldığım yap kimi dostu ketiyetken düşünmedim. Kegen tanafız vakitte çıkıp bir tanışından sorasan bu siz ekansız. Eğer hamma gapni aytib bersam, husumat bormi yo'qmi o'zingiz bilib olardingiz. Lekin sizning ishingiz juda ham ko'p. Vaqtingizni o'g'irlab qo'ymasmikin men? Mayakovski aytganmidi, siz bilan bizga 2 soat nima degan narsa? Axir biz mangulikni g'amini yeb qo'yganmiz-ku, deydi. Shunday ekan, ish qochmaydi. Qani? Endi shu ish bilan Akram Aliyevni kirmoqchimisiz? Ha. Kirib hammasini aytmoqchi edim. To'plagan materiallarimni hammasini ko'rsatmoqchi edim. Foydasi yo'q. Ha, foydasi yo'q. U odamga bu gapni aytish hali bir naql bor-u. Qorong'i uyiga kesak och bilan barobar. Chunki men odamni yaxshi bilaman. Mirza Sho'ldan taniyman. U yerda agronom edi, keyin rayon sarkotib bo'lib ishladi. Juda qaysar edi. Bir ish to'g'risida bir fikri keldimi? O'lib qolsa ham fikrini o'zgartirmaydi. Lekin o'zi yaxshi agronom. G'o'zani shunday ko'rishi bilan suv kerakmi, oziqa kerakmi, chopiq kerakmi, hammasini aytib beradi. Uni qo'li g'o'zani tomirida yuradi deyishadi. Lekin g'o'zani bilish boshqa yo'q. Odamni bilish boshqa ekan. Xirmanam. Materiallarni o'zi maraman deb dalolat berib turibdi-ku. Nahotki ishlarni ko'rgandan keyin ham haqiqat qilmasa. Axir har holda Akram Aliyev sizga aytgandek hamma ish qat-qatin tekshirib ko'radigan odam emas. Undan keyin uni hamma vaqt ishiz. Keyin sizni to'g'ringizni allaqachon fikri pishib yetgan. Uni fikricha siz o'z xotinining huquqini poymol qilgan odamsiz. Bunga ham chidasa bo'ladi. Siz u qo'lda ko'tarib yurgan, puflab mashal qilib yurgan odamni oyog'iga botirmoqchi bo'lgansiz. A u shu odam shu mashal orqali elda ma'murchilik yaratmoqchi. Demak siz ma'murchilikning dushmanisiz. Xo'sh, endi siz bu materialni olib borsangiz, u odam, men xato qilibman deydimi? Yo'q. Bu uni mijozga to'g'ri kelmaydi. Axir, Akram Aliyev ham siyosiy rahbar-ku. Siyosiy rahbar. U hozir Xamri Aliyevdan mash'al qilib, shu mash'alni sho'lasida siyosat yurgizmoqchi. Lekin o'zi tanlagan odam nobobligiga aqli yetmasa kerak. Bundan bexabar bo'lsa kerak. Lekin bu uni aybi emas. Bu uni kulfati. Menimcha ko'p ham bexabar bo'lmasa kerak. Yo'q. Bexabar. Men uni yaxshi bilgandan aytayapman. Hayronman. Ko'z bo'yamachilik bilan yashab bo'ladimi? Sizga bir gap aytsam xafa bo'lmaysizmi? Mayli, gapiring.
Sizde yan bir kusur var eken. Bu bankadan kegen redaksiyaga o'tganingizdan keyin paydo bo'lgan bo'lsa kerak. Sizningcha hamisha oq-oqqa, qora-qoraga ajrab turish kerak. Lekin hayotda bunday bo'lmaydi. Masalan, spektrni olaylik. U necha xil rangdan iborat. Har bir o'zicha to'g'rinadi. Olimlar mana shu to'g'lanishiga qarab, hatto atomdagi modda zarrachalarining xossasini belgilashadi. Tushundingizmi? Chunki biz siz bilan tirik odammiz-ku. Hayotda qoqilish bo'ladi, adashish bo'ladi, boshqa ishlar bo'ladi. Axir o'zingiz ham biz hech kim yurmagan yo'ldan yuryapmiz deb yozgan bo'lsangiz kerak bir necha marta. Qiziq. Ro'y bergan nohaqlikni isbotlash uchun qanchadan qancha aziyat chekasan. Haqiqat ko'chasiga ming marotaba kirib chiqasan. Lekin baribir. Baribir senga ishonishmaydi. Nimaga ishonishmaydi? Bilasizmi? Men O'zbekistonda tug'ilganman. Aqlimni tanimmanki, o'zbeklar bilan birgaman. Tashimda bo'lmasa ham, ichimda o'zbek bo'lib ketganman. O'zbek xalqini o'z millatimda sevaman, hurmat qilaman. Shuning uchun ba'zi mulohazalarni aytish haqqim bo'lsa kerak. Men ko'p yilgi tarjimamdan shu menga ma'lum bo'ldiki, ba'zi bizni hamyurtlarimiz odamlarni o'ziga emas, uni mansabiga qarab muomala qilish, uni soyasiga salom berish, soyasiga payondoz solish, uni atrofida aylanib o'rgilish mana bu yomon illat ko'payib ketdi. Shuning orqasida ko'p rahbarlarimiz xizmatning eng yuqori shotsidan pastga ag'nab chiqib mayburg'alarni bilaman. Axir rahbarga sizki ma'qul. Suv terayning tepasiga chiqadi, albatta chiqadi desangiz, uni kamchiligini aytmasangiz, u ham men shunaqa odam ekanman deb o'zida ishonch hosil qiladi. Undagi yomon illat kamayishini ko'payib boradi. Tanqid bamisol bir malham. Agar shu malham vaqtni qo'ymasangiz, o'sha illat maddalanib ketadi. Borib-borib bir joydan teshib chiqadi. Menimcha Akram Aliyev atrofidagilar ham xuddi shunday ish tushib, uni havolantirib qo'yishdi. Xo'sh, endi nima qilmoqchisiz? Qayraman. Yoshingiz nechida? 33-da. Juda yosh ekansiz. O'g'lim tengi desam ham bo'ladi. Agar sizni sanlasam xafa bo'lmaysizmi? Yo'q, bajonim. Bilasanmi, O'rinboy? Bu ish faqat seni boshingga tushgan emas. Bizni ko'rganlarimizni oldida seniki holva. To'g'ri, bir yil uyimda tovuq mijoz bo'lib tuxum bosayotgan vaqtlarim ham bo'lgan. Tong otgandan keyin peshingacha nima bo'lishini bilmasdik. Ko'chadan mashinani ovozini eshitsam, meni olib ketgani keldi, yuragim shuv etardi. Yaxshiyamki, bolaligimda turkiy tilni o'rgangan ekanman. Bir tanishim orqali Navoiy komitetiga borib, Hazrat Alisherning g'azallarini ruschaga tarjima qilib, eri xotin kun ko'rganmiz. Endi xo'psang bitta maslahat. Qurilishda ishlasang. Bizning shaharda bir bazamiz bor. Shu stansiyadagi mollarni vaqtida qurilishga yetkazib turasan. Oyligi 120 so'm. Lekin bizda gonorar yo'q. Ko'pdan biri senga o'xshagan bir halol pok yigitga muhtoj edim. Bilmadim. Avval mana bu to'plagan materiallarim bir yo'lik qilay. Shunday yaramasliklar bo'layotganini ko'ra turib, indamay ketish bilmadim. Menga qara, uka. Hozir Xamri Aliyev bilan olishni foydasi yo'q. Baribir arizang Akram Aliyev qo'liga tushadi. U yog'i nima bo'lishi o'zingga ma'lum-ku. Agar qurilishda ishlasang, kanal 1.5 yilda bitadi. Shunda hamma haqiqat yuzaga chiqmasa, basharamga chiq degan.
Bilasizmi? Jurnalistikaga mehrim zo'rligidan bankdek ozoda bobro ishni bahridan kechib ichki o'ylini azob uqubatlarga bardosh berib keldim. Mana endi bank ham yo'q. Gazeta ham. Oilani ham tegi suv ketdi. Mana shularni hammasidan mahrum bo'lib endi yog'och bilan temir tersiya orasida yuraman. Axir o'zingiz aytayapsiz. Hamroliy bilan olishib biron bir natijaga erisha olmaysiz deyapsiz. Undan ko'ra qishloqqa borib ketman chopganim yaxshi emas. Evka, sen fatalist ekansan-ku. Hamma narsani taqdirga topshirib qo'yib, o'zi bir chekada qo'rqoqish turgan odamni o'sha kurashga bosh bilan sho'ng'imagan loqayt odamni bizda fatalist deyishadi. Axir o'zingiz aytayapsiz-ku, bir yarim yil sabr qilishni maslahat beryapsiz, yana fatalist deysiz. Meni tushunmading. Men senga bir yarim yil ammamni buzoqdek so'ljayib o'tir deyotganim yo'q. Hozir yonib turgan olovga o'zingni urma deyapman. Birovni tizzasini yirtqiligini ko'rsatish uchun o'zingni tizzangni butunlab olgin deyapman. Mana raqiblaring o'zingni sharmanda qilib beshdan ko'chaga qaytibdi-ku. Ularni ustaligini ko'rdingmi? Seni bashrangga qora chalqigan. Qayerga borsang endi sen nohaqsan, sen aybdorsan. Shuning uchun endi o'zingni oqlab olishing kerak. O'zimni oqlayman deb hozir endi hamma yoqqa ariza beraversang, ariza beraversang, ularni ham joniga tegasan. Keyin seni tuhmatchi deb o'zingni bir baloga mubtalo qilib qo'yishim mumkin. Undan ko'ra qirganmi, tog'ganmi chiqib mol boqqanim yaxshi emasmi? Ixtiyoring. Men sendan ko'ra 5-6 ko'ngilni ko'proq yetganim uchun senga shu maslahatni berdim. Har holda qurilish ko'zga ko'ringan joy. Borsang, ishlar oilasida qozonda qaynasang, ishing darrov ko'zga ko'rinadi. Kanal qurilishi oblasda bitta qurilish, nafaqat oblasda. Yarigi baza müdürümüz bilan doğruluk qilib bizni jarimaga bog'lab qo'ygandi. Jon aka, shunga ehtiyot bo'l. Millionlab pul chiqqani bilan baribir hammasi hisob-kitoblik. Agar jarima to'lasak, qarzga botib keyin gapirib qolamiz. Qarz, xo'p, shunga ehtiyot bo'l. Xo'p, men ketdim. Qaytganda, agar ish yuzasidan biroz zarurat bo'lsa, menga telefon qil. Men kanalni 7-chi uchastkasida bo'laman, xo'pmi? Albatta telefon. Xo'p, xo'p, salomat.
masalasi hozirgi kunda muhim masaladir. Partiya Sovet qishloq xo'jalik va tayyorlash organlariga chorva mahsulotlarini uzluksiz oshirib beruvchi yordamchi xo'jaliklarda kun sayin ish avj olmoqda. Hamraliyev raislik qilayotgan Mash'al xo'jalikda biz buni guvohi bo'ldik. Qiziq. Kim maqola yozgan? Javloniy. Oppa. Oblast gazetasini bosh redaktori bo'lmas bu ulug'i yolg'on gaplarini qarang. Ko'rinishing yaxshi. Ye, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Keling. Yaxshimisan? Rahmat. Bu shuncha moli darvozasini ochib qo'yib, bemalol o'tirishingni qara-ya. Yuragingga balli. Qo'zovoy aka, endi bular hammasi sag'ir mulkiday. Bu mulkka ko'z olaytirgan odamni yuragi ikkita bo'lishi kerak. Qalay? Salomat bormisan? Rahmat. O'zingizdan so'rasak. Ey, uka, uka. Vazning to'g'ri kelmaydi desam, inonmading. Mayli. Bular ish bo'ldi. Endi bir maslahat. Men bilan kolxozga chiqib ishlamaysan. A? Biz och bo'lsak, ochsan, to'q bo'lsak, to'qsan. Kolxozda nima ish qilaman? Hali nima ish qilarding? Ha, o'zimizni kasbimiz. Hali nima deydi, bosh buxgalterlik yoki iqtisodchilik? Menga qolsa hali raislikni ham berardim, ixtiyor o'zimda emasdi o'sha. Nima, ishonmaysanmi, kulyapsan, ha? Rahmat, rahmat Qo'zoy aka. Meni kechirasiz, lekin bu safar ham maslahatingizga yura olmayman. Mayxonaga kirma, kirgandan keyin chiqma degan gap bor. Men ham o'sha mayxonada yurgan mas odamman. Mana u yerda salkam xonbol bo'lib ishlab yurganim ham bois shu. Men kurash boshladimmi? Oxiriga yetkazmaguncha bu yerdan jilmayman. Yo, jilmayman. Shunaqa-da. Hali ham oyog'ing uzangida ekan-da. Ha, mayli. Mayli uka. Menga qara. Jili bo'lmasa, mana shuni ol. Ol uka. Biror kuniga adarsan. Topganim o'zimga yetib turibdi hozir. Rahmat. Mayli. Salomat bo'l. Qo'zoy aka, noqulay bo'ldi, quruq ketyapsiz-da. O'zing quruq qaytaryapsan-ku, uka. Menga qara. Javloniydan o'rgansang bo'lmaydimi? Aba harqali Hamroliy pinjiga kirib olib, ayishini suryapti. Teplitsa bayni o'shaniki. Raisi mashinasi tagida. 5-6 oylik ko'nayotgan og'aynlarim bilan o'sha qiz zipillagani zipillagan. Menga qara. Juda bo'lmasa haligi xorduq kunlaring chiqqin, men seni kutaman. Uydagilarga salom deng. Rahmat. Bardam bo'l uka. Oyni 15 qorong'i bo'lsa, 15i yorug' bo'ladi. Omon bo'l. Hammayli. Omaganim ham bir hisobdan ma'qul bo'ldi. Oraga pul aralashsa, do'stlikdan putur ketadi.
meni odam deb yo'qlab ketdimi? Shuni o'zi ham katta gap. Qadimgi yunonlar do'sti yo'q odamni o'ldiringlar deyishar ekan. Meni bir emas, uchta do'stim bor. Biri Mixail Vasilyevich Cherkashin, biri Qo'zivoy aka bo'lsa, yana biri o'zim Maqulmatam. Demak, meni yashashga haqqim bor. Ulpariyeva hajrida kim yig'ladim de vonavora o'sha parivash bilsak bo'ladimi? Siz. Men? Ha, siz. Matluba. Lasma. Erkak zotining urug'i bir ekanda. Sizlarga ozgina yaxshi muomala qilib bo'lmaydi. Ozgina yaxshi muomala qilsak och bo'ridek odamga tashlanasiz. Matluba. Qo'ying. Tuppa tuzuk madaniyatli odamsiz. Matluba. Matluba, uzr, kechiring. Matluba. Ye, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalay, tuzumisan? Rahmat. O'zingizdan so'rasak? Bizdan sira so'rama. Ish borgan sari boylab ketyapti. Yaxshi ham ish degan. Qiza bormi? O'ldirib qo'yarkanda. Ha, menga qara. O'zingni ham ko'rib bo'lmadi. Necha marta shaharga tushganda ataylab uyoq o'tdim, topolmadim seni. Ba'zida kam bo'laman, Mixail Vasilyevich. Hali u yoqqa, hali bu yoqqa, o'zingiz bilasiz-ku. Barakalla, seni ishing ko'proq yugur-yugur bilan bo'ladi. Xo'sh, ish qilib mendan xafa emasmisan? Ayyo, nimaga xafa bo'laman? Ana ularni sen qoqayapsanmi? Ha? Ba'zida qorovul yo'q. Kunduzi o'zim har yoqda yuraman. Endi yurtgarchilik. Bironta yaramas mashina olib kelib, xodalarni bosib olib ketib qolmasin deb qo'qib qo'ydim. Asl xo'jalik xodimi ekansan u. Bekorga bu redaksiyada yurgan ekansan-da. Bu kanalam joyiga yetib qolgandir. Joyiga yetyapti. Yetmay haqqi ham borardingiz. Lekin g'alvasi ko'p. Bir qarasang Yiprovas xo'z ish yotojani vaqt yetkazib bermaydi. Sani diqqat qiladi. Bir qarasang ekskavatorni biron joyga sirib yana siqilasan. Dunyoning ishini bir kam ikkiligini ko'rginki, ilgari ketmon, lapatka bilan yer kovlab, ish kuchi ham yetardi, ham ish vaqtda qilardik. Endi hozir minglab odamning ishini bir pasda qiladigan mexanizm bor. Ish kuchi yo'q, odam yo'q. Mana shu mexanizmni tushunadigan odamlar aytyapman-da. Mana endi hozir ekskavatorchilarimiz ikki smenadan ishlayapti. Buni o'zi bo'lmaydi. Og'ir ish shundoq bo'lgandan keyin uni maishati ham baqot bo'lish kerak. To'g'ri. Endi mana bu gapni eshitdi. Hali ta'minot boshlig'i aytadiki, issiq ovqatga go'sht yo'q deydi. Bu qanaqa gap? Butun boshli shahar qushxonasida go'sht yo'qmiş. Bu yoqda gap, urra, gapni uncha, go'shtni uncha qildik, planni muncha qildik degan gaplar u, bitta qurilishda go'sht yo'q.
Bu planı kogazları ki doğruyken de bana yani şunu azabını sen buna biz çekemiz. Ayetken de bu tırışçıdan kemçiliğin yok mu? Hayya hayya. Boşu tartınma, boşu tartınma. Doğrusan eti vur. Çünkü katta kuruluşta işlep açırsan bir yakışamaz. Ağzı aç kola diken vakti emez bir hava şimdi. Berekallah, berekallah. Ha, peki o adamlar senden ciddi kursan. Buna hangi azamat yigiti kayırdan toptiz de söyle şey yaptı. Berekallah. Maylayını mink ettim. Kuruluşamız. Hayatken de Hazreti Navai'nin bir bayit ismi geçip gitti. Hıcranu misalın kupu az deme Navai. Yüz şükür dikim kupu ketip azı kalıptır. Hop. Görüşmek için. Hayır. Selam adım. Hayır. Hicran u vısalın kupu az deme Navai. Yür şükür dikim kupu ketip azı kalıptır. Şirin söz can azığı. Bu hikmetini torliğe endi işandım. Nece aydan beri kımırlay verip yerden maşinaga, maşineden yerge yük alıp koyu verip tinke madarım kımadı. Lekin bu adamı bırakız şirin sözü derdimge, çekken zahmetlerimge malham buldu. Ortak Demirov. Ortak Demirov. Bu. Qani keling. Bu yerda man. Pulingizni oling. Ye. Keling. Pul bor ekanmi bizga? Qani, mana bu yerga qo'l qo'yib yuboring. Hozir, hozir, hozir. Mana marhamat. Mana bu maşingiz. Mana bu yerga ham qo'l qo'yib yuboring. Bu nima ekan? Qo'yib yuboring. Xo'sh, keling. Mana bu boshliqning buyrug'iga asosan berilgan mukofot. Mukofot? Ha. Tabriklaymiz. Rahmat. Rahmat. Lekin zab vaqtida keldingiz. To'g'ri. Xayr. Yaxshilikka buyursin. Mayli. Salomat bo'ling. Hocayın geldiler. Kalaysız. Aman mısız atıl? Ha? Siz so'raganimdan beri. Xo'sh xizmat. Avval qo'lni bering, keyin xizmatni so'rang. Gapingiz bo'lsa gapiravering. Bu Kulbayi xosingizga taklif qilmaysizmi? Ha? Yo birorta xonimchani bekitib qo'yganmisiz, ha? Qo'rqayapsizmi? Ko'rsatgan, ha? Shunga kelganmidingiz? Ana, kiring, ko'ring.